Xo'p, bolalar sigiringizda yurgan akalar uchun kuniga 8 litr sut beradigan sigirdan olib kelgan O'zbekiston ekanlar. Sigirimiz sotiladi. Manzillari Denov tumani. Xo'p, sigirga javob deyishyapti. Bolasi erkak. Narxiga keladigan bo'lsak 27 million so'm deyishyapti. Telefon raqamlari 50 230 93 95. Akalar bemalol savdo qilib kelishtirib olsangiz bo'ladi. Suti sog'ligiga Kanalimizdan obuna garantiya. chiqsangiz kelishtirib beradi. Ha, ho'kizchasi. Ho'kizchasidan puli chiqadi nasib bo'lsa. Чисто simmental Karpat ho'kizdan qochgan mana. Bolasi mana 10 kunlik. Mol qilaman deganlar mana 6 oyga Xudo xohlasa bolasini puli chiqib turibdi mana. Sigirni o'zi ham чисто eston sigir. Suti ko'p. Tishlar payavoy, yuvoshligi zo'r.